Assalomu alaykum Abror kanalining hurmatli tomoshabinlari, chorva ishqibozlari. Biz bugun hurmatli do'stlar, chorvador akalarimiz uchun zo'r video qilganmiz. Akalar, дробилка lar eng originali bo'ladi-ku. Eng original ish beradiganlari va akalar mana bunaqa uchtasi birda deydi-ku. Ham o'choq, ham atala, ham mana bu yonadigan горелка lari bilan birgalikda narxlari ham akalar aksiya bomba narxlarda bo'ladi. 2 million 300 ming, 350 litrlarga 1 soatda qaynatib beradi akalar. Buni atrabonga ishlaydiganiga ham, xokaga ishlaydigani ham bor. Bunisi akalar 2 million 100 ming, 2 million so'm. O'zbekiston bo'ylab xudo xolasa kelishilgan narxlarda yetib olib borib beriladi. Дробилка larga keladigan bo'lsak, ho'li quruq qizig'i yo'q, chiqarib beraveradi akalar. Xolosalarini bitta blokda ham chiqarib yuboraveramiz. Bosib yuboring aka sirasi. Bosdik. Manzilimiz Vodiyda, Farg'ona viloyati Buvayda tumani bilan Bag'dod orasida deydi. Uchiyda. Blok, mana shuni tashlab berasiz aka. Eng kattasini tashlang. Bo'ldi, Negativlar kichkinani tashlab qo'ydi degan gap bo'lmasin. Narxini ham aytib qo'yamiz, 3 million 100 ming. Hurmatli tomoshabinlar, videoni to'xtatmaymiz. Narxlarini qisqa va lo'nda qilib aytib o'tib ketamiz. Sizlarga qanaqasidan zarur bo'lsa, bu yer ishlab chiqarish qilib beriladi. 2 million so'mdan tortib 220 дробилка larimiz 3,5 milliongacha 3 million 300 ming so'm. 3 million 300 ming so'mgacha qilib beriladi. Ho'l quruq tanlamaydigan garantiyali дробилка lar. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar.